Selamünaleyküm. Aziz sporcular, spor mütexessisleri. Bugün menga kelib tushgan savollar kelmaganligini o'qib sizlarga imkon qadar javoblarni berishga harakat qilaman. Birinchi savol, barcha sport turlari qachon bir me'yorda rivojlanadi? Juda og'ir savol, barcha sport turlarini bir me'yorda, ya'ni o'sha shu xalqaro sport talabi darajasida rivojlanishiga erishish uchun albatta yaxshi sharoit, yaxshi sport inshootlari va bilimli oliy ma'lumotli trenerlar, bu yerdagi infrastruktura deymizmi yoki sharoit deymizmi, yaratilgan barcha xalqaro talabdagi sharoitlar ularning asosiy yechimi bo'lsa kerak deb o'ylayman men. Sababi shundaki, agarda o'sha barcha sport turlarini bir me'yorda, ya'ni xalqaro talablar darajasida rivojlantirishga erishish uchun yerda juda katta kompleks komanda, ya'ni brigada ishlaydi. U yerda kompleks rahbari sport muassasasi ta'limini yo sport inshootini, u yerdagi ichki tashqi shart-sharoitlar va albatta tashkil qilingan isitish, yuvinish, havo almashilish tizimlari, murabbiylar, psixologlar, tibbiyot xodimlarining mavjudligi u yerda juda ko'p vazifani bajaradi. Hamda o'sha yerda mashg'ulot olib borayotgan har bir trener, ustoz o'sha xalqaro musobaqalarda faol ishtirok etgan bo'lib, o'sha dunyo sporti yangiliklardan xabardor bo'lsa va yaxshi ta'lim tarbiya olgan ustoz bo'lsa, albatta bizlarda ham barcha sport turlarining rivoji sekin-sekin, asta-asta o'sha rivojlangan mamlakatlar qatoriga erishishiga ishonch bildirsa bo'ladi. Galdagi savolimiz ikkinchisi, sport tizimida yaxshi natijadorlikka erishish sirlari nimalardan iborat? Sport tizimida yaxshi natijadorlikka erishish sirlari nimalardan iborat? Albatta natijadorlikka erishish sirlari yaxshi mehnat samarasi deb tushunaylik. Mana bir oddiyroq tilda gaplashadigan bo'lsak, yaxshi natijadorlikka erishish bu albatta har bir sport treneri, murabbiyi, o'sha sport ta'lim muassasasi o'zlarida mavjud bo'lgan sport turlari bo'yicha yaxshi natijalarga erishishi, yaxshi natijalar ko'rsatishi, davlat tarafi darajasida o'sha chempionlarning kashf qilinishi, o'sha yerda chempionlarni kashf qilish bilan birgalikda xizmat ko'rsatgan murabbiylarning kashf bo'lishi, bularning sirlari asosan meni nuqtai nazarimda intizom, qat'iy intizom mashg'ulotlar jarayonida, gigiyena, o'sha tibbiy, fiziologik ovqatlanish darajalarini hamma tomonini inobatga olib, faqat o'sha yerda mashg'ulot olib boradigan murabbiy trenerlarimiz ham albatta yana birinchi savolga bu savol bevosita bog'liqligi rivojlangan mamlakatlarga
katta-katta musobaqalarda ishtirok etgan. O'zi ham o'sha trenerlikka bo'lgan davrda sport natijalariga erishgan. Sportchilarga butun dunyo hamjamiyatida qanday e'tibor qaratilmayapti? Va ularga qanday shart-sharoitlar yaratib berilmayapti? Sport gigiyenasi, sport etikasi, sport madaniyati. Sportchilarga asosiysi mamlakatda yaratilib berilayotgan sharoitlarda nimalarga e'tibor berish kerak? Ularda ruhiy tayyorgarligi, jismoniy tayyorgarligi. Xullas, juda ko'p kishiga bog'liq bo'lgan masala, barchasi borib, bu yerda hamjihatlikka kelib taqaladigan masala. Shuning uchun natijadorlikka erishish uchun sport natijadorligiga erishish uchun ish olib borilayotgan ta'lim muassasalarida mehnat faoliyatining sog'lom muhit yaratilganligi birinchi masala bo'ladi. Eng asosiy sirlaridan. O'sha trenerga ishlash uchun katta imkon berilish mumkin bo'lgan o'sha mashg'ulotlar jarayonida ularga xalaqitlar berilmasligi, kayfiyatiga ta'sir ko'rsatmasligi bu albatta yaxshi sharoitning yaratilganligi. Yaxshi imkoniyatlar, birda hali sekinlik bilan savollar ochib boraveradi bizlarda yoki o'sha trenerlarda yo sport natijadorligiga erishilish to'sqinliklari haqida ham hali ko'p fikrlar tug'iladi. Shuning uchun natijadorlikning eng asosiy birinchi londa qilib aytadigan bo'lsa sirri sog'lom muhit, yaxshi mehnat, yaxshi trener, yaxshi murabbiy, yaxshi ustoz. Uchinchi savolimiz sport tizimidagi eng katta xato va kamchiliklarimiz nimalardan iborat? Endi bu juda ham og'ir savol. Xato, kamchilik yo'q joy o'zi yo'q. Meni nuqtai nazarimda albatta kimgadir qandaydir bu savolga javob berish bitta menga emas, albatta juda ko'p murabbiylarimizga, mutasaddilarimizga berilayotgan savol deb men qabul qilaman bu savolni. Va albatta buni javobini, javobgarligini to'g'ri, samimiy har birimiz bilan kengashilgan holda qabul qilsak yaxshiroq bo'ladi. Sport tizimidagi eng katta xato va kamchiliklarimiz nimalardan iborat? Eng katta xato kamchiliklarimiz meni nuqtai nazarimda sport turlari bo'yicha mashg'ulot olib boradigan trener ustozlarning bilimsizligi. Agarda u jajjigina yoshgina bolalardan tashkil qilingan sport to'garagi mashg'ulotini olib boradigan bo'lsa, ustoz, trener albatta u birinchi o'rinda bilimli bo'lishi. U metodik jihatdan ham, tibbiy jihatdan ham, psixologik jihatdan ham, tarbiyaviy, ma'naviy, ma'rifiy jihatdan ham trener o'ta bilimli, o'ta zukkoh, o'ta sinchkov, o'ta adolatli inson bo'lishi kerak deb o'ylayman. Bizning eng katta xatolarimizdan bittasi mana shu yaxshi murabbiy qani unda degan savol tug'iladi. Bu to'g'ridan to'g'ri bu. Bevosita ham bilvosita. Yaxshi murabbiy qayerda tayyorlanadi? Yaxshi murabbiy, yaxshi trener hamma biladi buni. O'sha 1-sinfdan tortib to 7 yoshdan 70 yoshgacha biladi. Oliy ta'lim tizimi, sport ta'limi muassasalarida yaxshi trener, yaxshi murabbiylar tayyorlab beradi. O'sha yerda savollar tug'iladi. O'sha tayyorlanayotgan mutaxassislarga shart-sharoitlar yaratilganmi? Nazariy tomonlama, amaliy tomonlama,
o'sha rivojlangan mamlakatlardagi sport shart-sharoitlari, trenerlar, bo'lajak trenerlar uchun, bo'lajak ustozlar uchun qanday imkoniyatlar yaratilgan? Qaysi sport turlariga ixtisoslashib va qaysi sport turlaridan ularning amaliy tajribasi oshib bormoqda? Ular ham nazariy tomonlama, ham amaliy tomonlama, ham tibbiy psixologik tomonlama katta bilim sohibi bo'lish kerak. Va o'sha sport ta'lim, oliy ta'lim muassasalarida o'sha shart-sharoitlar albatta O'zbekistonda mavjud, men o'ylayman. Oliy ta'lim muassasalarida o'sha tayyorlanayotgan trenerlar, ustozlar, murabbiylar, o'sha bakalavr darajasini oladigan biz kutayotgan o'sha bizning sportimizning kelajagiga juda katta daxldorligi bor bo'lgan yoshlarimizni qaysi muhitda, qanaqa muhitda va qanaqangi sharoitlarda tarbiyalanyapti ular, tayyorlanyapti. O'zbekiston yoshlarini ular kelib haqiqatdan ishonchli qo'llarda bo'lishiga kafolat bera oladimi, yo'qmi? O'sha kadrlarni tayyorlab berish va o'sha ta'lim bozoriga olib chiqib ta'minlab berish va albatta oliy ta'lim muassasalari, oliy sport ta'lim muassasalarining vazifasiga kiradi. Yana katta xato, kamchiliklar deganda, ko'p joylarda sport mashg'ulotlari tashkil qilingan inshootlarga, sport zallariga kiradigan bo'lsangiz, qish paytlarida isitish tizimi, yuvinish tizimlari ishlamaydi. Keyin juda katta xatolarimizdan yana bittasi, sport tizimida tanqid yo'q. Sport tizimida faqat matbuotmi, ijtimoiy tarmoqmi, televideniyami, qayerda agar e'tibor qaratadigan bo'lsangiz, bir yoritilish kerak bo'lgan mavzu faqat maqtovlardan, o'sha qaysi viloyatga tashrif buyursa, o'sha viloyatning yozuvi ko'rsatilinadi hamda yaxshi shart-sharoitlarga ega bo'lgan joylarni kelishilgan holda syomka qilinishib, amalga oshirilishi faqat maqtovlar, olqishlar bilan kuzatib boramizda. Nahot hamma tizimda tanqid bor, hamma tizimda bahs bor, munozara bor, hamma tizimda favqulodda mana odamda havasini keltiradigan bitta matbuotda hurmating oshadi, qarasang to'g'ridan to'g'ri MeyBeş kanali yoki Millar ko'rsatuvi to'g'ridan to'g'ri inson hayoti uchun, O'zbekiston yoshlarining kelajagi uchun har qanday fidoyilikka ular dadil qadam qo'ya oladi. Agar imkoni bo'lsa, shu sport tizimidagi xatti-harakatlarga, olib borilayotgan ishlarning tub ildizlariga ham men shu MeyBeş kanali bilan Millarga iltimos, sport faxriylari, sport murabbiylari, sport xodimlari tomonidan iltimos kiritgan bo'lardim. Bir varaqlab ko'ringizlar O'zbekiston sport hayotini. Bu darajada siz biz ko'rib borayotgan darajada yaxshi emasdir balkim, biz bilmaydigan joylar bordir. O'sha davlat qo'yayotgan talablar, ajratilayotgan mablag'lar O'zbekiston sportini kelajagiga xizmat qilyaptimi, qilmayaptimi degan savollar tug'iladi. Yana bitta katta xato, kamchiliklarimizdan asosiysi deb o'ylayman, kuchlantiruvchi tibbiy vositalar. Yana takror aytaman, anabolik tibbiy vositalar, kuchlantiruvchi sport tilida o'zlarining o'zimizning sport tilimizda bu vitaminizatsiya. Bu yerda ham savol tug'iladi. Bizi bolalarimiz to'g'ri vitaminizatsiya qilinayaptimi, yo'qmi? Bu yerda juda katta xato, kamchiliklarga yo'l qo'yilayotganligini hamma biladi. Yaxshi natijaga erishish uchun ayrim musobaqalarda yarim soat oldin yoki bir soat oldin tomchi oladi sportchilarimiz. Endi bilmadim men buni
qanday baholash, qanday tahlil qilish, bu darajaga meni bilimim yetishmaydi. Men o'ylayman, bu sog'lom avlod, sog'lom sport, sog'lom natija, sog'lom natijadorlikka erishish uchun ko'proq mehnat qilishimiz kerakmi deb o'ylayman. Xatti-harakatlarimiz ertaga farzandlarimizni, yosh sportchilarimizni salomatligiga hech qanday daxl qilmasligiga kim kafolat beradi degan savollarni bergim keladi albatta. Bu ham og'irroq savollar. Uzr so'rayman oldindan. Kimlargadir qaysidir bir jihatlariga ta'sir qilishi mumkin, lekin kimdir aytishi kerak. Bolalar bizlarni bolalarimiz, millatni farzandlari, bizlarni kelajagimiz, kimningdir nabirasidir, kimdir farzandidir, kimningdir kelajakda juda katta umidlar bilan kutayotgan baxti, orzusidir. Shuning uchun bizlarning xato qilishga haqqimiz yo'q deb o'ylayman. Ana endi galdagi savolimizga keladigan bo'lsak, sport metodikasi va nazariyasi hamda tadqiqotlar, uslubiy qo'llanmalarning ta'minlanganlik darajasi qay ahvolda? Jismoniy tarbiya va sport rivojida barcha boshqa tizimlar qatoridagidek albatta uni o'zini tarixi, o'zini metodologik, metodik har tomonlama ilmiy asoslangan qonun qoidalari jismoniy tarbiyada albatta berilinadigan jismoniy yuklamalar oldingi sportchilar tilida nagruzka, ya'ni perenagruzka degan so'zlar to'g'ri istoriya jismoniy ta fizicheskiy vaspitaniya bizlar o'sha sobiq tizimda o'qigan paytlarimizda teoriya fizicheskiy kultura sporta unaqangi ruscha adabiyotlar asosida bizlarga imkon qadar ta'lim tarbiya berishgan, lekin bu ayni haqiqat. Hamma sport sohasi xodimlari metodik jihatdan o'sha inson organizmiga sportning salbiy, ijobiy, umumiy ta'sirlarini tahlil qilib bera oladigan darajada ilmiy ish olib borgan mutaxassislarimiz barmoq bilan sanarli darajada bo'lsa kerak deb o'ylayman. Bu ham haqiqat. Bu yerda to'g'ridan to'g'ri soddaroq savol bilan yondashadigan bo'lsak, hurmatli ta'lim muassasasi, sport ta'lim muassasasi rahbari yoki hurmatli davlat terma jamoasining bosh murabbiyi, ustozi, treneri. O'sha sizni olib borayotgan mashg'ulotlaringiz jarayonida, davlat terma jamoasining tayyorgarlik ko'rish jarayonida tadqiqot olib borayotgan izlanuvchan tadqiqotchi, o'sha jismoniy tarbiya yo'nalishi bo'yicha ilmiy ish olib borayotgan shaxs, o'sha o'zining kerakli tibbiy preparatlari, qo'lida katta jurnal kitoblari va yonida bir tibbiy xodim bilan ilmiy ish olib borayotgan shaxs ustida guvoh bo'lganmisiz? Yoki qaysi terma jamoalar ichida, masalan aytaylik, juda qiziqarli olimpiya sport turlaridan dzyudo kurashini olaylik. Dzyudo kurashi terma jamoasini ichida izlanuvchan tadqiqotchini, o'sha kunlik mashg'ulotlar jarayonida, mashg'ulot oldidan, mashg'ulot o'rtasida, mashg'ulot yakunida o'sha antipometrik o'lchovlarini olib, ilmiy ish qilib, izlanayotgan, o'sha qalam tebratayotgan shaxslarni ko'rganmisiz? Bu bilan men nima demoqchiman?
Cismoniy tarbiya metodologiyasini, cismoniy tarbiya nazariyasi fanini, cismoniy tarbiyaning inson hayotidagi roli va o'sha cismoniy tarbiya vazifalari degan mavzularda ilmiy ish olib boradigan aziz ilmiy xodimlarga shunday degan bo'lardim. O'sha jismoniy tarbiya institutini magistraturami, aspiranturami, doktoranturami xodimlari barcha mamlakatdagi terma jamoalarga bitta ilmiy rahbar, bitta izlanuvchan tadqiqotchi, bitta tibbiy xodim hamda inson organizmini o'rgangan bo'lardingiz. Hamda o'sha kerakli bo'lgan metodik qo'llanmalarda aniq faktlar, aniq asosli ravishda ertangi kunda O'zbekiston kelajagi yoshlarimizga haqiqatdan sog'lom xizmat qiladigan qo'llanmalar aytaylik. Mana bunday darslik kichik qo'llanmalar, uslubiy qo'llanmalar yaratilishida men o'ylayman aniqroq maqsadga erishgan bo'lar edingiz. Buni o'quvchisi ham ko'proq bo'lardi. Yashiradigan joyi yo'q, o'sha sobiq davrda sobiq tizimdan qolib ketgan bir eski illatlar bor. Boshqa tildagi jismoniy tarbiya sport to'g'risidagi qo'llanmalarni tahlil qilishib, ko'chirib olishib, hatto o'zlari yozilgan ma'lumotlarga asosli darajada axborot deymizmi, tahlil deymizmi, yetkazib berish masalalari juda qiyin. Shuning uchun buni qayta ko'rib qattiqroq yondashish va o'sha alohida jismoniy tarbiya sport yo'nalishi bo'yicha ilmiy darajaga erishish nimasi deymiz endi, ilmiy savet deymizmi, shunday alohida bir o'sha davlat jismoniy tarbiya instituti katta ilmiy xodimlari tashkil qilib har bir ta'lim muassasalaridagi jismoniy tarbiya kafedralari o'qituvchilarini majburiyatini oshirib o'sha jismoniy tarbiya sportga boshqacha sog'lom ko'z bilan nazarini, ilmiy nazarini qaratishda juda katta tashabbus ko'tarsalar bu maqsadga muvofiq bo'ladi. Mana sport rivojlantirishda bitta katta tashabbus bilan davlat qaror, farmon, farmoyish chiqaryapti. 5 tashabbus. Mumkin-ku mana 5 tashabbusni har bir shu sport ta'lim muassasasi mashg'ulotlar jadvalini markazlashgan shtabga tashlab olib, o'sha onlayn video vizuf orqali soat 9:10 da boshlangan mashg'ulotingizni jonli ravishda markazga ulang yoki markazga hozir video vizuf orqali tashlab bering. Bu asosli aniq fakt ish mavjudligini yoritib beradi. Bizda esa ko'p tizimlar qatoridagidek sport tizimida ham jadval to'ldirish o'sha ayrim ta'lim muassasalarida shtab tashkil qilinib, 7-8 ta kompyuter savodxonligiga ega bo'lgan murabbiylar, xodimlar va boshqa-boshqalar o'tirib olib, ertalabdan kechgacha jadval, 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 jadval va yana jadval. Bu jadval to'g'ri, jadval talabdir. Umumiy meni nazarimda xuddi shu paxtani o'sha sobiq tizimda perepiska degan masalalar avjiga olib ketdi bir paytlar. Unda albatta ko'p odam jabrlandi, ko'p odam jabr chekdi. Shuning uchun sport tizimida ko'proq amaliy, jonli muloqot o'rnatilsa, jonli nazorat o'rnatilsa, umumiy sport tizimini obdon mukammal sidqidildan o'rganilsa, men o'ylayman albatta O'zbekistonda sport bundan-da gullab yashnaydi. To'g'ri, natijalarimiz juda bir maqtanishga arziydigan darajada katta muvaffaqiyatlarga erishyapmiz. Shuning uchun
Bugungi qisqagina savol-javobimiz nihoyasiga yetay deb qoldi. Xato va kamchiliklar uchun uzr so'raymiz. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat.